İsmi açıklanmadan Afganistan Xavfsizlik rəsmilərinin 25-ci iyun günü mahalli mətbuatkə bildirişiçə, Uzbekistan Afganistan hükumətinin Amu Daryo havzasidagi neft konlarını özləşdiriş loyihasını barbod qilish görünmoqda. Bu ayblov elon qilinishdan bir kun oldin, 24-ci iyun günü Afganistan şimolidagi Sarıpul viloyatida mazkur havzadan neft özləşdiriş loyihasının rəsmi açılış marosimi bo'lib o'tdi va unda yuqori darajali Kobul rəsmiləri ishtirok etdi. Xitoy Milliy neft korporatsiyasi o'tgan yil dekabr oyida Sarıpuldagi konularını uzlaştırish bo'yicha o'tkazilgan xalqaro tenderda g'olib deb topildi. Afg'oniston prezidenti Hamid Karzayning jiyanlariga qarashli vatan shirkati bilan birgalikda Xitoy davlat korporatsiyasi qimmati 3 milliard dollarlik loyihani birgalikda amalga oshirishga oid kelishuv imzoladi. Bundan 2 hafta oldin Afg'oniston shimolida katta ta'sirga ega o'zbek generali Abdurashid Do'stum mazkur loyiha ijrosi boshlanishiga to'sqinlik qilayotganlikda ayblandi. Prezident Karzayga hisob beruvchi Afg'oniston Milliy xavfsizlik kengashi mamlakat prokuraturasiga Afg'onlar taraqqiyoti uchun o'ta muhim deb ko'rilayotgan bu ulkan loyihaga to'sqinlik qilayotgan do'stimga nisbatan vatanga xiyonat aybi bilan jinoiy ish ochishni so'rab murojaat qildi. Ammo Abdurashid Do'stum rahbari bo'lgan Afg'oniston milliy jabhasi rasmiylari bunday ayblovni Karzay hukumatining o'z muxoliflariga nisbatan siyosiy tazyiqning davomi deya baholamoqda. Ular aytadiki, go'yo Afg'onistonni shimolidagi konlarni o'zlashtirmoqchi emish u, yerga kelgan u konlarni ishlatmoqchi bo'lgan injenerlarga ruxsat bermoqchi emish. Bu mutlaqo yolg'on. Haqiqat shuki, albatta bitta bir tender bo'ladi. O'sha Amu Daryo neftiy havzasi davlatlarga qo'yilgan yoki mashtiga qo'yilganda bir kompaniya yutgan, uni shu yutgan kishilar kelganda o'sha joyni kattasi biz siyosiy rahbar sifatida maslahat berganlar. Afg'oniston ba'zi boshqa joylarida bo'lganda, mardim shu mahaldan oling, o'sha viloyatni o'zidan ishchilarni oling, o'shini qurg'laydigan amniyatiy personalni o'sha viloyatni o'zidan oling, tashqaridan olib kelmang. Xalq o'zi ezilgan, bu oxirgi sellar ham ularni yana ham ezdi, ishsizlik bor, o'sha yerdan ola qoling. Shuni bahona qilib, lukash qilib, juda katta og'ir nimalarga muttaham qilib yotishibdi. Degan edi 11-chi iyun kuni ozodlik bilan suhbatda Abdurashid Do'stum nomidan gapirgan Afg'oniston milliy jabhasi matbuot kotibi Fayzulloh Zaki. Oradan 2 hafta o'tib, general Do'stumga qarshi rasman jinoiy ish ochilganiga oid biror rasmiy xabar chiqmadi. Ammo 25-chi iyun kuni anonim afg'on rasmiylari matbuot orqali Do'stumga qarshi yangi ayblov ilgari surdilar. Bu gal o'zbeklar siyosiy yetakchisi O'zbekiston maxsus xizmatlari topshirig'i asosida Xitoy va Karzaylar boshlamoqchi bo'layotgan 3 milliard dollarlik neft o'zlashtirish loyihasiga to'g'anoq bo'layotganlikda ayblanmoqda. Afg'on matbuoti ochiqlamayotgan bu xavfsizlik rasmiylari o'z ixtiyorlarida O'zbekiston maxsus xizmatlarining Amu Daryo havzasidagi neft loyihasiga aralashayotganini tasdiqlovchi ishonchli hujjat dalillar borligini iddao qilganlar. Ayni paytda o'z ismi sir tutilishini so'ragan Afg'oniston xavfsizlik rasmiylari O'zbekiston hukumatining Abdurashid Do'stum va uning guruhiga Sarıpul konlarini o'zlashtirishini paysalga solish uchun pul berayotganini ham iddao qilgan. Bu ayblovlarga munosabat bildirgan Afg'oniston parlamentidagi Sarıpullik o'zbek deputati Said Anvar, Karzay hukumatining mamlakatdagi asosiy muxolifat yetakchisi general Do'stumga qarshi davom etayotgan siyosiy bo'xton kampaniyasining davomi deya baholadi. Bunda hammasi talqiya, hammasi yolg'on gaplar, bundan ko'p afoqiy, besubut, besanat gaplar. Asl ularning asosiy siyosiy rohatsizliklari bor. General Do'stumda va milliy jabhani qilayotgan harakatlaridan o'sha uchun qo'llardan kelayotgan har turli ishora matbuoti bo'lsin, yo tabliğ bo'lsin, propaganda bo'lsin, bundan ayamay to'xtatdilar. Deydi Afg'oniston parlamenti deputati Said Anvar. Mintaqadagi ayrim davlatlar Afg'onistonga beqarorlik eksport qilib turgan bir paytda O'zbekiston biz uchun katta ishlar qilayotgan yaxshi qo'shni va bu kabi ayblov nafaqat do'stim, balki qo'shnimizga nisbatan ham tuhmatdir deb qo'shimcha qiladi deputat Said Anvar. O'zbekiston bir hamsoya mamlakatimiz, O'zbekiston Afg'onistonni qayta qurishiga eng yaxshi saham olgan davlatlardan va hamsoyalarimizdan bittasi. Agar Mazori Sharifga bu rel xati kelgan bo'lsa, tijorat taraqqiyoti uchun va yo agar bugun Kobul shahrida O'zbekiston barqini yoqib o'tirganda, ba'zi hamsoyalarimiz bizga intihoriy bam evaradiyordan turist evaradi, O'zbekiston bizlarni uylarimizni yoqtirib o'tirgan bir davlat. Bunga O'zbekiston ham otini qaralaydilar, Jamol Do'stumni ham otini qaralaydilar, bular yolg'on gaplar. Deydi Afg'oniston parlamenti deputati Said Anvar ozodlik bilan suhbatda.